Joriyilning 10-16 dekabr kunlari respublikamizdagi 150 ta umumta'lim maktabida PISA talablari asosida o'quvchilar savodxonligini baholash bo'yicha milliy tadqiqot o'tkazilmoqda. Jarayon 3,5 mingdan ziyod 9-sinf o'quvchilarini qamrab olgan. PISA bu o'quvchilarning maktabda egallagan bilimlarini real hayotiy vaziyatlarda qo'llay olish salohiyatlarini baholashga qaratilgan dastur hisoblanadi. Yunusobod tumanida joylashgan 274-chi maktab o'quvchilari ham matematika o'qish, tabiiy ilmiy savodxonlik hamda kreativ fikrlash yo'nalishlari bo'yicha sinovdan o'tkazildi. Tadqiqot ikki qismdan iborat bo'lib, test va so'rovnomalarni o'z ichiga oladi. Test jarayoniga to'xtaladigan bo'lsak, ularni matematik o'qish va tabiiy ilmiy savodxonligi baholanishi ko'zda tutilgan. Bunda savollar shundan iborat, shundaki, o'zimizni o'quv dasturlarimizdagi yoki darsliklardagi standart savollar emas, balki ularni olgan bilimini amaliyotda qanday qo'llay olishi baholanishi ko'zda tutilgan. O'ylaymizki, o'quvchilarimiz ushbu bir nechta yo'nalishdagi savollarni ishlab ko'rib, o'zlari o'sha PISA haqidagi tasavvurlarini boyitishlari mumkin va o'zlarini o'sha ko'nikmalarini yanada rivojlantirishlariga xizmat qiladi va shu bilan birga oldimizda turgan muhim tadqiqot oldidan o'quvchilarimiz bilimi, savodxonligi qay ahvolda ekanligini atroflicha tizimli tahlil qilish imkoniyati vujudga keladi. Savollar doimgi nazorat jarayonlaridagidan tubdan farq qiladi. Ya'ni nafaqat nazariy bilimlar, balki yoshlarni keng mulohazalarga jalb etishga qaratilgani bilan ahamiyatli. Test jarayoni uchun 120 daqiqa, so'rovnomalar uchun esa 35 daqiqa vaqt belgilandi. Maxsus so'rovnomalar orqali o'quvchilarning bilim olishlarida maktab va uydagi vaziyatlarning qanchalik bog'liqligi, ta'lim jarayonida ota-onalarning roli o'rganiladi. Shuningdek, ushbu so'rovnomalar maktab rahbariyati ishtirokida ham tashkil etildi. Mamlakatimiz ilk marotaba qatnashadigan PISA tadqiqotlarida yangi natijalar ko'rsatishi uchun xalqaro ekspertlar hamkorligida seminar-treninglar ham tashkil etildi. Shu bilan birga o'quvchilarning bilim va ko'nikmalarini baholash hamda rivojlantirishga qaratilgan 80 dan ortiq video mahsulotlar, 21 nomdagi o'quv metodik qo'llanmalar tayyorlanib, maktab jamoalariga tarqatildi. Keyingi bosqichlarda jarayonlar tahlil qilinib, ta'limdagi mavjud kamchiliklar o'rganilishi va to'ldirilishi maqsad qilingan. Ta'kidlash joiz, ushbu jarayonlar 2022 yilda o'tkaziladigan PISA xalqaro tadqiqotlari uchun tayyorgarlik vazifasini bajaradi.